Bugungi videomizda biza Minecraftdagi top 15 ta youtuberlarni ekstremal berkinmachoq videomizda qatnashtiramiz va bu videomiz uchun albatta like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqarmaymiz. Sababi bunday kontentlarni qilish oson emas. Va eslatib o'taman, bu videomizda 15 ta youtuberdan tashqari yana ikkita sirli, hammaga taniqli bo'lgan, hamma sog'ingan youtuberimiz ham qatnashadi. Buni videomizning davomida bilib olasiz. Ha, aytgancha do'stlar, agarda shu videomizdan laykini bomba qilib bersanglar, biz sizlarga balkim youtuberlar o'rtasida emas, balkim sizlar bilan, ya'ni obunachilar o'rtasida ham berkinmachoq challenge videosini chiqarishga va'da beramiz. Faqat sizlardan so'raladigan narsa esa like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Albatta Telegram kanalimizga ham o'tib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Sababi Telegram kanalimizdan biz obunachilarimizni aniqlab olamiz. Endi bo'lsa videomizga ketdik. Let's go. Yo, hello YouTube ahli obunachilar, sizlar bilan birgalikda har doimdek Polojon do'stlar va bugungi yangi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda bizda do'stlar, videomizdan boshlab ko'rganingizdek, youtuberlar bilan ekstremal berkinmachoq videosini olamiz. Videomizni boshlanmasdan oldin videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Hamma salom, kim bo'lyapsizlar bilan Frozen. Yo, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Boqirchik. Bizda yangi ikkita ishtirokchi salomlashib tashlaylik, chiqinglar bu yoqqa. Yo, what's up, bola obunachilar? Yo, hello YouTube ahli do'stlar, sizlar bilan birgalikda man o'sha Reker bolalar. Videomizga xush kelibsizlar. Videoni shu joyda ko'rganlaringizdek, biz videomizga Reker bilan va Hackerni olib keldik. Lekin bu juda ham bizga biroz qiyinchilik tug'dirdi, ammo shu videomizdan qadrlagan holda videomizga like bosib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Keyingi videolarimizda ham Reker va Hackerni sog'inganlar uchun keyingi videolarda ham albatta qatnashtirishni iloji Yo, hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Leader Online. Mana. Вот mana bu yerda Blade, Master, Leader, Scorpion tanigan artefakt kerak bo'lsa artefakt mana. Muvaffaqmi bilmayman. Creeper, Hacker, Raker mana hattoki telefonda o'ynayotgan youtuberlarni ham Paja Launcher orqali ulantirishga muvaffaq bo'ldik biz. Va shu joyda eslatib o'taman, agarda shu videomizdan laykini bomba qilib bersanglar, biz keyingi videomizda ham yana bu safar youtuberlar bo'lgan bo'lsa, keyingi videomizda biz obunachilar bilan shu videoni olamiz. Faqat sizlardan so'raladigan narsa, faqatgina videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqarmaymiz. Так, unda biza boshladik. Let's go. Va buni o'zinglar ham yaxshigina bilib turibsizlar. Mana bu yerda, mana bunga ustiga bossanglar, sizlar berkinuvchi bo'lasizlar. Berkinuvchilar shuni ustiga bosadi. Men bir o'zim esa mana bu join the seekerga bosaman. Sizlar bemalol mana tashlagan yashilga bossanglar bo'ladi. Urmanglar, urmanglar. Tashlagan mana yashilimizga bossanglar bo'ladi. Mana buni ikkalasida bosasizlar. Давай, давай, давай. Hamma bossin o'shanga, go. Let's go, давай. Bosinglar hamma. Yaxshi. Bo'ldi. Endi bo'lsa ishtirokchilar hamma bosib bo'lgan bo'lsa, endi qaranglar. Sizlarga naq 2 minut vaqt beriladi. Bu 2 minut ichida sizlar berkinib olishingiz kerak bo'ladi. Va men esa 2 minutdan so'ng bu yerdan sizlar kabi chiqib qidirishni boshlayman. Sizlarga 2 daqiqa vaqt berildi. Men bu yerdan mana sizlarga tushuntirib o'taman. Mana, da, вот mana, let's go. Vo mana ketishdi. Давай, let's go. Yo, obunachilar, youtuberlar berkinguncha bizni kutamiz. Let's go. Yo, mana nihoyat 2 daqiqa ham o'tib bo'ldi va biz endi qidirishni boshlaymiz. Так. Biz bunga bosib qo'ymadik aytgancha. Вот mana. Хорош, ketdik. Yaxshi, ketdik. Biz qidirishni boshlaymiz unda. Xo'p, bu yoqda mana bunaqa odamlar ham bor. Endi to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman, to'g'risi. Bularning ovozini sal pasaytirib olsam bo'lar ekan o'zi. Общий громкость o'zi 20 25 ga qo'yib qo'ydik, mikrofon joyida. Bo'ldi, ketdik. Так, bu yoqda kimlar bor? Bu yoqda hech kim yo'q, menimcha. Так. Bu yoqni tekshiraylik. What? Yo, Daringdil. Yo, let's go. Anilan, Scorpion va Creeper qizcha va Daringdil. Yomda kotinim topib oldim, sizlarni ko'rib qoldim. U mana shader o'zi ham ko'rsatib qo'yar ekan-da, lekin. Yo, nechtamiz? 4 ta bo'ldi. Yo, obunachilar, biza o'sha birdaniga videomizdan boshidan naq 4 ta odamni topib bo'ldik va oldinda hali juda ham 10 dan ortiq youtuberlar bor. Buni videomizdan davomida ko'rib olasizlar. Kim finalga, ya'ni kim bu o'yinda yutadi, kim yutqizadi, hammasini ko'rib olasizlar. Так, unda biza вот mana bu yoqda kiraylikchi. Так, mana bu yoqda u ikkinchi bormi bu yoqda men? Tushib ketdim. Mana bu yoq qanaqa joy bu? Tushunmadim uncha. Yana tushib ketdim, tavba. Xo'p, так, так, так. Bu yoq qanday joy ekan? Bu yoq suv, да, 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 всё, всё, всё. Понял, понял, понял. Bu yoq qanaqa? Bu yoq kutubxonami deyman? O, да, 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 bu yoq kutubxona. Demak, bu yoq kutubxona. Tushunarli. Xo'p, bu yoq, bu yoqdan chiqdik biz. Xo'p, bu yoqdachi, bu yoq balkon tipi. Xo'p, endi ular bu yoqda ham yo'q demak. Voy. Так. Так, chiqolmayapman. Ye! Bu nima gap, братан, tinchmi? Oxirchik. Ana bir oxiri topsam kerak deb o'yladim. E, aka, tepada Frozen aka. Frozen? Ha, da, tepada. Tepa deysan. Если что, Frozen sani sotdi, bog'chik. Ana tepada yo'q u. Tepada yo'q. Xo'p. Заходи. Abi, kimdir bormi hozir, men ism ko'rindimi yo menga? Yo'lda kimdir ko'rgandek bo'ldim deb. Yo'qmi-yo'q. Ye, ana bu keldi. Sho'xa va Master. Sizlarni topdim-ku. E, urmayapsizlar. Bo'ldi. Yo, bro, qanday keldingiz bu yoqqa? Yo, tepada uni o'ziga otdim, bundoq qarasam, Nikili ko'rinib qoldi borib. Ye, men aytdim sizga, man unaqa qilmang deb. Voy, bilmasdan qoldim-da. Bo'ldi, bo'ldi. Есть такой. O'sha так qaranglar, boya biz to'rtta topgan bo'lsak, bu yoqdan uchta odamni topdik yana. Uchta odam topgan bo'lsak, yettita, let's go. Bu yoqdan qanaqa chiqaman endi? Так, unda biz va nihoyat mana chiqib oldik. Amallab naroda, lekin to'g'risi Sho'xa bilan Mint IK Master turgan ekan. No, lekin yana bir eslatib o'taman. Bu videomizda faqat Java'da o'ynaydigan игрок lar, ya'ni youtuberlar emas, balkim telefonda kontent qiladigan youtuberlarimiz ham bor. Ular qanday kirdi desanglar, ular telefondan, ya'ni Pajal Launcher degan programma orqali kirishdi. Shunaqa mehnatlarimizni qadrlab, videomizga like bosib qo'yishni esdan chiqarmaslik. Chunki telefondan turib kompyuterdagi youtuberlar bilan ulanishyapti. Buni har kim ham qila olmaydi. Так, bu yoqda hech narsa yo'q. Bu yoqda hech kim yo'q. Qanaqaki? Ha. Ha, bu yoq demak yo'q. Chiqamiz, baribir chiqamiz bu yoqqa uni tekshirib. Ular qayoqda o'zi? Tushunmadim. Hozir nechta topdik? 3 ta. Keyin Bohirchik bilan 4 ta. Yana 4 ta topdik, 8 ta topamiz. Ya'ni salkam da 10 ta odam qolibdi, 11 ta ekan. 11 ta odam qolibdi. Qayoqda ular? Qayoqdasizlar? Ketdik, ketdik, ketdik. Hech kim. Qayoqda bo'lishi mumkin bular? Man bitta adashmasam o'sha bitta круг aylanib keldim manimcha. Shu xona mana bu yerdan topdim уже. Va eslatib o'taman, bunaqa o'yinlar, ya'ni bunaqa joyga bittada hammani olib kirib, video olayotgan serverimiz, ya'ni bu serverimiz Vibe Team serveri bo'ladi. Ya'ni o'zimni jamoamni serveri yaqinda ochiladi, Xudo xohlasa. O'shanda bemalol bu serverga ulanishingiz uchun bizning Telegram kanalimizga o'tishingiz kerak bo'ladi. Sababi Telegram kanalimizda qachon chiqishi va IP qanday bo'ladi hammasini tushuntirib o'tiladi. Va eslatib o'taman, agarda shu videomizga laykini bomba qilib, obunachilar bilan video mana shunaqa shunday berkinmachoq video olishimizni istasanglar, bizning Telegram kanalimizga o'tib qo'yinglar. Telegram kanalimizda 1K obunachi bo'lganda, hozir 1000 ta obunachi emas, 1000 ta obunachi bo'lgandan keyin biz obunachilar bilan ham birgalikda berkinmachoq video olamiz. Faqatgina sizlardan so'ralgan narsa videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, описаниеda va kommentariyada qoldirilgan ссылка orqali o'tib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Zo'rda bor. Ha. Звук zo'r. Yo! Yo! Voy! Voy! Lider! Voy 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 voy. Yoma yo! Reker, Umar, Hacker, Bax, Yasiko, Artifact. Неужели sizlar? Polo, siz o'tib ketayotgan edingiz-ku. Va sizni ko'rdim, призвание mana shu yerda kotibda bundoq qarasam shunday ko'rdingiz. Ko'rdim sizni. Shundan keyin bundoq kirsam, qarasam shuncha odam turibdi. Men bir o'zi siz deb o'yladim, bor. Berkinib tursam bo'lar ekanda. 8 ta odam, 8 ta odam. 8 ta odam birdaniga topildi. Hozir bizda nechta kim qoldi? Rabbi qoldi, ya'ni Ruby Mine, u ham YouTube'da normalniy kontent qiladi. Keyin Sonic bor. И Frozen bor aytgancha. 3 ta odam qolibdi, 3 ta. 3 ta odam, 3 ta. 3 ta odam topish kerak. 3 tasini topsam bo'lgani. 3 ta odam. Tak. Qayerda bo'lishi mumkin? Yo'q, lekin нереальный bo'ldi, bor, lekin to'g'risi birdaniga 8 ta odam topdik. Nima? Men реальныйda hayronman-da, nima hammaliksi bitta joyga berkinishadi? Bundoq bir video qaytang uzunroq ham anu qidirish ham sal qiyinroq bo'lganda edi, вообще такой bo'lardi, bor. Qanaqadir osonroq-da, bilmayman yana. Voh jonim. Bitta. Tak. Bu yoqda hech kim yo'q. Mana bu yerlarda bormikin deyman, mana bu yerdami deyman. Yo'q, yo'q. Yo'qda. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu yoqda yo'q. Bu yoqda yo'q. Ketdik. Qidiramiz yana. Tak, bu yoqda hech kim yo'q. Yana bitta aylanib keldim bu uyga. Uy orqasiga o'tolmagan. Sen tarafga. Eng qizig'i bor, hozir men nima deyapman, o'sha gapirib turganimni eshitishib turishibdi, eshitib turishibdi, hamma eshitib turibdi. Bu yerda hech kim yo'q. Bu yerda hech kim yo'q. Tak, tak. Tak. Yo'q, qanaqa joy? Yo! Ruby bilan Sonic. Yeboy. Harosh, sizlarga rahmat kattakon. Стоп. Qayerdan ko'rdingiz hozir bizani? Yo, o'zi men bu yoqdan o'tdim eng qizig'i Ruby. Sizlar ko'rmadim umuman, to'g'risi. Реально. Kim qoldi? Frozen o'zi qoldi. Frozen topish kerak endi. Agar hozir Frozenni topsak, bo'ldi, Frozen yutdi. Frozen qayerda endi bu yag'ir? Mana bu yerda emasmikin hech kim? Tak. Voy, chak. Qanaqa ishi bu? Yo! Frozen. Nihoyat sen kelding. Yo, bunachilar bu videomizda bizda g'olibimiz Frozen bo'ldi. Agarda shunaqa videolarimizni sonini ko'payishini xohlasanglar va albatta videomizga shunaqa mashhur youtuberlarimizni chaqirishimizni xohlasanglar, videomizga like bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar va albatta kommentariyada yozib qoldiringlar, qaysi youtuberimizni videomizda yo'q va qaysi youtuberni yana videomizga chaqirishimizni xohlaysizlar, hammasini kommentariyada yozib qoldiringlar. Men har bittaliga javob yozib chiqaman. Albatta videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Agarda shunaqa videolarimizda qatnashni, ya'ni obunachilar bilan shunaqa video chiqarishimizni xohlasanglar, bizning Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimiz ссылка si описание da va video kommentariyasida bo'ladi. Mayli, xayr, hammaga rahmat. Shu joygacha ko'rganlar uchun hammaga rahmat deb qolaman. Keyingi video, keyingi strimlarda ko'rishguncha hammaga xayr. Bye bye.